Koronavirus tufayli yopilgan yana bir chegara nuqtasi qayta ochildi. Afg'on-o'zbek chegarasi 8 oydan beri oddiy yo'lovchilar uchun yopiq qolayotgandi. 15-oktyabrdan boshlab esa koronavirusga test topshirish hamda natija manfiy bo'lganligini O'zbekistonga kirish izini berilishi sharti bilan qayta ochilgan. Bu yerda mana bu yerdan 6 degan joyi bor, bu yerda testni ko'rina oladi. Testni ko'rina olib, bizga 200 ming so'mmi nima, odam boshi 200 ming so'm oladi. 20 dollardan oshiqroq bo'ladi. Shuni olib, keyin sizni u yoqqa jo'natadi. U yoqqa jo'natib, tekshirishga qiyinchilik yo'q. Bizga faqat qiyinchilik avg'onlarga shu kemping degan joyga boradi, 2 soat va'da berib, keyin shuni 4 soat, 5 soat kutasiz. 5 soat odamlar bor, 11 soat kutgan. Keyin testni ko'rina olib chiqib ketasiz. Boshqa nima problema yo'q. Agar testingiz manfiy musbat bo'lsa-chi? Manfiy musbat bo'lsa. Musbat bo'lsa ketasiz, manfiy bo'lsa keyin qaytaradilar-da. Nima bo'lsa qaytaradi, yoki 700 dollar olib 14 kun karantinda xohlaysanmi deydi, yoki o'z vataningga o'tsanmi deydi. Keyin puli borlar o'tib ketadi. Puli yo'q sizda, qaytib yana o'z vataniga keladi. Demak, test O'zbekiston tarafida olinadi. Afg'oniston tomonida esa vaziyat boshqacharoq. Chegara ochilgani bilan afg'onlarning O'zbekistonga o'tishlaridan oldin test topshirishlari kerak. Ammo siz ko'rib turganingizdek, mana bu yerda COVID-19 deb bir markaz bor. Ammo bu markazda test tekshirilmaydi. Faqatgina yo'lovchilarning badan harorati tekshiriladi, xolos. Shartlar qanday bo'lmasin, tijorat, davolanish, yaqinlar ziyorat va yo ta'sirlarni qayta boshlash kabi qator sabablar bilan O'zbekistonga ketayotganlar talaygina. Qiynalasiz-ku, korona yo'qlarga rahatingizda, bor yo'qlarga bedana maska kiralmaysiz-da. Qiyinchiliklar bor, agar bedana maska bo'lsa, jarima to'laysiz. Xo'p, majbursiz, ish uchun majbur borasiz-da. Bormasangiz ish qila olmaysiz, biznes qila olmaysiz. Kirish kerak, borish kerak. Ma'lumotlarga ko'ra, 2 hafta ichida chegaradan 300 dan ortiq odam o'tib qaytgan va kun sayin bu raqamlar ko'paymoqda. Ya'ni avval roz oktyabrda 15-iga 80 nafar edi. Duom roza 90 edi. Undan chiqib ko'p kamaldi. Miyongin o'tgan shanbadan to panj shanbagacha bizlar 30-35 40 miyongin hisoblasak, o'sha 35 nafar bo'ladi. ولی تیناون خوشبختانه مسافر بس کووید 95 نفر بود تلا اوندن ایلگاره یه تای ایلگاره بزدن مسافر بس کنیگه 200 الى 250 تن آشیده قرانتن تفایل اوزبیکستان چیگره اصنین یاپلشه اکی تامان ورتسته که تجارت که قاله برسه چیگره یولده اگه تدبر کالی که هم زرار یتکزگن یولوچیلارن منزلگه یتکزدکن متراید اوچیلار هم یولنین آچلشه بلن اشلاره اونلالیات کرنه اتشاده قرانتنده بر 7-8 oydan beri bizda ishimiz yo'q edi, birda yotdik. Uyiz olgan, motor olib, mashina olib, shu yerda ishlaymiz. Boshqa shukr, Xudoga shukr, yaxshi, normal ish bilan. Abdulmannon esa 30 yildan beri Hayraton shaharchasida restoran yurgizadi. U ham O'zbekiston o'z eshiklarini qayta ochayotganidan xursand. Sofra bo'ladi, har yoqdan mojirlar keladi, sayohatga ketadilar, uyza oladilar, bir kecha bo'lib qoladi ketadi. Shundan nari korona kelib bona bo'lib ish qilyapti. Hamma zot kiralar tovon, ro'zg'orlar tovon, ro'zg'or o'tmaydi, hamma parishon. Hayratondan Mazori Sharifga qaytar ekanmiz, O'zbekiston konsulxonasi qoshidagi viza bo'limiga kirib o'tdik. Bu yer viza so'rab murojaat qiluvchilar bilan gavjumlashgan. Har vizadan har da'vati beroydan 15 dollar olamiz. Va konsulgari ta'vilisi bor 50 dollar. برای 65 دلار بر مسافرگاه تمام بوده. خب خداحافظ. ویزا olayotganlar uchun esa to'lovlar qanchalik ahamiyati yo'q dek. Ular O'zbekiston tarafi viza olishni anchayin qulaylashtirganiga urg'u berishadi. O'zbekistonda viza juda oson. O'zbekistonni hukumatı ko'p mardim Afg'onistonga katta yordam bergan. Viza ko'p sohulatlar bergan. Bizda boramiz, biz o'sha yerda mana borib, hozir shirkat mushtarak O'zbek O'zbekiston bilan ishlaymiz. Har sohada bizda nima qiladi? Nima deysiz? Ko'mak va yordam qiladi.